Birgina yengil harakat bilan oval shaklimizni dumaloq shaklga o'zgartiramiz. Bu juda ham qulay bo'lgan modelimiz Xitoyda ishlab chiqarilgan 6 hamda 8 personli tabiiy yog'ochdan ishlangan stol stulimiz oshxona to'plami uchun. Saharlik hamda iftorlik vaqtlari qulaylikni his qilishingiz uchun siz uchun Arlida mebel salonidan maxsus taklif. Xitoyda ishlab chiqarilgan oshxona to'plamlari. Xohlovchi mijozlarimizga ochiq rangda, xohlovchi mijozlarimizga to'q 6, 8, 4 personda yog'ochdan ishlab chiqarilgan karkaslar, bu modelimiz Turkiyada ishlab chiqarilgan 8 personli stol stullarimiz. Xohlovchi mijozlarimizga keramik granitdan ishlangan stollarimiz hamda har xil ko'rinish, har xil shakldagi stullarimiz. Tabiiy yog'ochsiz, marhamat. Undan tashqari xonangiz tormi, muammo emas endi. 4 personli bo'lgan shunaqa chiroyli, bejirim, o'tirganingiz juda ham qulay bo'lgan, oyoqlari temirdan, stollarimizni oyog'i ham shunaqa chiroyli temirdan ishlangan, ustilari keramik granitdan ishlangan stollarimizni taklif qilamiz. Hammasi Ramazon tuhfasida siz uchun maxsus narxlarda. Arlida mebel. Ramozoningiz muborak bo'lsin.